Shu ustida menga ham zarilmi? Sizlar uchun skidkaga tushayotgan mebellarimizni muddatidan oldin tir qo'yib bermasam bo'lmayapti. Nimaga deysizlarmi? Sizlar shu narsani xohlayapsizlar, men shu narsani sizlar uchun qilib beraman. Qarshilarda beskarkazli divanimiz bo'ladi. Narxlarini oxirida aytmasam, videoni oxirigacha qo'ymaysiz baribir. Razmeri 3 ga 1.65 bo'ladi. Beskarkazni o'sha videoda ko'rayotganingizda banglayotgan mebellarimizdan bo'ladi. Sababi bu hozirda hammamizga yoqyapti. Negaki buni ko'tarish ham, surish ham, boshqa qilish ham вообще удобный. O'zi ham materiallari ham yumshoq bo'ladi. Parollari xudo xolis o'lmaydigan sifatli parollarda qilingan. Narxlarini eshitishdan oldin yaxshilab o'tirib oling, chunki mana bunaqa opalarim oldiga chiqqanim sababi buni ham narxi bozor narxidan вообще arzonga, kepay narxda qilib beramiz. Sababi hozirda videoda ko'rayotganlaringiz 2 millionga berayotganlar sizga 1.80 lik kichkina razmerda bo'ladi. Ammo sizlarga 3 ga 1.65 razmerini 3 million 150 ming so'm qilib beraman. Farqi yo'q. Xohlasangiz kelib bizdan rassrochka muddatiga olishingiz ham bo'ladi. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Birgina pasport evaziga boshlang'ich to'lovsiz 344 ming so'mdan chiqarib beraman. Hali bu taklif hech kim bera olmaydi. Ushbu mebelimizni tezda xarid qilishga shoshiling. Sababi sonlari chegaralangan. Qolgan ma'lumotlarni tezda mobillarga telefon qilib aloqalashib, bam telefonlashamiz bo'ldi. Boshqa ortiqcha gap yo'q.